Koziz onge, koziz çepke. Koziz onge, koziz çepke. Mana şu hareketler bilen bir insanın hatırasından korkunu, vahimanı, yomon fikirlerini ve obsesif kompulsif sindromlarını, koziga narsa ko'ringandek bo'lib qolishni o'chirsa bo'ladimi? Umuman nevrozlarda EMDR terapiya qanchalik yordam beradi degan savolga va EMDR terapiya nima bu degan savolga javob beramiz. Demak, Moments Desensibilization and Reprocessing metodi Francis Shapiro tarafidan Amerikada yaratilgan uslub bo'lib, bu uslub shunaqa insonlarni miyasidagi dominanta o'choqni insonga ta'sirini silliqlaydigan, ta'sirini insonga hissiy ta'sirini yo'qqa chiqaradigan metod hisoblanadi. Ma'lumki, bizning ko'zimiz bu miyaning davomi. Ya'ni ko'chaga chiqib turgan miya bu ko'z deyiladi. Ya'ni biz ko'z orqali to'g'ri miyani bir qancha qismlariga ko'z orqali yetib boramiz. Va shulardan biri bizning miyamizda fikrlash, hissiyotlar paydo bo'lishi, qandaydir ma'lumotlarni qayta tiklanishi, xotiralar va hokazo hammasi miyani tub-tubida bo'ladi. Mening qo'rquv va xavf xavotir kitobimda EMDR terapiya uslubi qanday amalga oshiriladi? Bu uslub qanchalik xavfsiz va qanchalik effektiv natijali degan savollarga har bir inson tushunarli bo'lgan tilda javob berganman. Ushbu kitob orqali ham ma'lumot olishingiz mumkin. Demak, EMDR terapiya miyaning ichidagi dominantta o'choqni yo'qotishga xizmat qiladigan bir metod hisoblanadi. Ko'z harakatlari orqali desensibilizatsiya qilish uslubi hisoblanadi. Francis Shapiro bu uslubni yaratganida o'sha Vietnam urushi bo'lgan va Vietnam urushidan kelgan soldatlar juda ham bir azobli, qo'rqinch, vahima, o'lib qolaman holatida bo'lgan va Francis Shapiro tarafidan yaratilgan mana shu metod ularni xotirasidagi mana shu aktiv zonalarni yo'qotishga sababchi bo'lgan. Keyinchalik boshqa olimlar EMDR terapiyani nevrozlarda ham, yopishqoq fikrlarda ham, suicidal fikrlar kelganida, tanada sinsopatiyalar, ya'ni qizish joyi bormaydi, qimirlaydi, mayda turib qoladi, mayda nima istiqilgandek bo'ladi kabi somatoform shikoyatlarda ham ishlatishni boshlashgan. Bizning klinikamizda EMDR terapiya metodi 10 yillardan beri amalga oshiriladi va men EMDR terapevt Zemis Ahmedovaman. Bunga bu metodni ishlatishga xalqaro sertifikatlarim ham mavjud. Hozir EMDR terapiyaning asosini men bir doskada chizib sizlarga tushuntirib beraman. Buning uchun biz miyani xotirasi, miyani ishlash tizimi haqida bir sizlarga ma'lumot berishimiz kerak. Bizga kelayotgan ma'lumotlar hammasi bizning miyamizdagi neyronlarning ichida arxiv sifatida, xotira sifatida saqlanib qoladi. Aytaylik, mana quloq. Demak, bizning miyamizda eshitganlarimizni arxiv sifatida, bank sifatida, xotira sifatida saqlaydigan qandaydir bir neyronlar bor. Bitta narsani aytayotgan paytimda, mana sizlarga gapirayotgan paytimda quloqimga qaysidir shovqinlar, masalan, konditsioner shovqini yoki mayda tushib ketgan ruchka shovqini keldi va o'sha paytda aytaylik, birdaniga o'sha shovqin bo'layotgan paytda men nimalarnidir gapiryapman va nimalarnidir ko'ryapman. Ya'ni bizning ko'zimiz nimalarnidir ko'ryapti va ko'rayotganimiz ham alohida boshqa bitta neyronga yoziladi. Ko'rdik, eshitdik va yuragimiz his qildi. Mana shu kinestik kanal ham o'zining ichiga masalan 7 dan 22 minutu 0.8 sekund o'tayotgandagi ma'lumotlarni yozdi. Endi bu ma'lumotlarni biz
istash çağımızda uchta kanaldan kelgan informatsiya birlashib bizni eshitganimiz, his qilganimiz hamda ko'rganimiz jamlanib xotira sifatida bizga keladi. Ba'zan bu xotiralar shunaqa bo'ladiki, sizdan so'ramasdan kelaveradi. Endi EMDR terapevt nima qiladi? Aytaylik, mana shu kanalga yozildi. Mana mana shu yerda 11-chi darojkasi bilan ko'rishni 11-chi darojkasi va hissiyotni 11-chi darojkasi bir-biriga o'z kelish kerak, jam kelish kerak, bir-birini shunda takrorlash kerak. Siz hozir ko'rgan narsangizda o'shani ichida shovqin bir-biriga mutanosib bo'lish kerak. Xuddi o'sha joydagi shovqin, xuddi o'sha joydagi ko'rganingiz, xuddi o'sha joyda seskaningiz bir-biriga kelish kerak. Endi mak terapiya shunaqa ish qiladiki, mana shularni aralashtirib tashaganida o'sha eslamoqchi bo'lgan mana bu 3ta kanallardagi ma'lumotlar bir-biriga mos kelmay qoladi. Mos kelmay qoladi va miyada mandaqa topolmaslik holati paydo bo'ladi. Inson biladi, aytaylik qandaydir qo'lda odam o'lib qolgan yoki avariya bo'lgan yoki nasilya qilingan yoki zilzilada qo'rqgan yoki uy yonib ketganda ichida qolib ketgan yoki aytaylik yo'qolib qolgan, aytaylik qandaydir bir xavfli vaziyatlarga tushgan, nimalargadir noto'g'ri qo'l qo'yib qo'ygan, qo'lni oldi, ko'zini oldida farzandi sudirgi bo'lib qolgan nimalardir bo'lgan. Ana shular islomiy qoladi va o'sha bilan birga uni ildizi qo'rquv, vahima, mana bu hissiyotlar yo'qoladi. Endi o'sha Frensis Shapiro kim? Kitobi qayerda? Men o'zim o'rganib olaman deydiganlarga yoki menga qiziq bo'ldi bu metod. EMDR terapiya metodini kitobi menga qiziq deydigan psixologlarga. Albatta bu kitoblar internetda ochiq dostupda turibdi. Siz ko'rishingiz mumkin, o'rganishingiz mumkin, o'qishingiz mumkin. Ammo bajarish amaliyoti juda ham murakkab va mushkul. Ya'ni hamma ham mana shu 3ta kanalni aniqlab, 3ta kanalni ichidagi ma'lumotlarni mana bunaqa qilib eslay olmaydigan, qo'rquv kela olmaydigan, qo'rquv kelmaydi men ishlaganimda deb ishiga javob beradigan EMDR terapevt bo'lish uchun 10 yillar kerak. Va men ishimga javob beraman. Ishimga javob beradigan EMDR terapevtman. Agar murojaat qilsangiz, qachon ishlatamiz bu holatlarni? Miyadagi yopishqoq fikrlarda, obsessiv kompulsiv sindromda, aytaylik qo'rquv vahima panik atakalarda, uyquda yomon tush ko'rib vahima bilan uyg'onib ketishda, ko'zni oldida qolib ketgan miyasiga kelaveradigan yopishqoq videolarda, uni ichida gapirilayotgan bir ovoz sifatida kelayotgan bir holatlarda ham biz EMDR terapiyani ishlatib o'chirib bera olamiz. Bizga murojaat qiling va mana shu psixoterapevtik muhtasham usuldan foydalaning. Biz xavfsiz sizni sog'ligingizga, sizni miyangizga, sizni hayotdagi yana o'zingizni ruhiy sog'lomlashtirishingiz, sog'lom bo'lishingiz uchun yordam bera oladigan mutaxassislarimiz. 95lik 166 26 62 raqami bizni Instagram, Telegram, YouTube kanallarida ko'rishingiz, bizga aloqaga chiqishingiz va biz bilan hamkorlikda hattoki mana shu metodlarni ham o'rganishingiz mumkin.